Ernest Ibrahimovni mani 8 marta kamsitib, dalajit qildirdi. Kaskam kiyizib, yechib, har xil holatda 30 kg chiqyapti buyruq bilan. Unga 100% o'lik yozilyapti. Ya'ni menga berilgan o'ligini qisib unga yozyapti. U sanatoriya, Nurovshon sanatoriyasida dam olyapti. Ikkita seksiyalarda, seksiyalarda oralig'ida masnining yuklashatirdi, ochib ketishdi. Vadir Pasansalovskiy 10,000 kivali jinoyat ostiga tushib vafot etadi. Zaylovning Soyibjon va Saq Shukurullolarning xatosini evaziga yana menga tazyiqlar boshlandi. U injener ushlab ketdi. Zamin Ibrohim Ernes, Saq Shukurullol, nima uchun menga unaqa deyapti? Men yerda bo'lmaganman, u baxt sifosi bo'lgan joyga bordim. 35-10 kilolik roller Pasansalovskiy bir qancha xatolarni ko'rdim. Elektr tokiga tushgan, kuchlanish ostiga tushgan, shu oqibatida vafot etgan degan ko'rsatma berishdi bahs xolsaga. Dedim, blokirovka bo'lsadim, ishiga yopa bo'lsadim, qanday qo'lini tiqib oladi? Bu narsalar hech qayerda registratsiya qilinmagan, hech kimni topshiriq bilan tushirilgani yo'q. U yerda o'z boshimchalik qilib 1985-yilda Farg'ona tumanida Chimyon mafiyada bo'lganman. Men hozirgi kunda Farg'ona hududi elektr tarmoqlari va pastansa xizmati Vodvodpa NIM stansiyasida navbatchi elektromontyor lavozimida ishlab kelmoqdaman. Hozirgi murojaatim O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori Matulla Yo'ldashovga murojaat qilmoqchiman. Sababi men 35-10 kilovoltli Chimyon qishloq pastansiyasida ishlab kelaman. Asosiy menga hozir kunda Farg'ona hududi elektr tarmoqlari tomonidan tazyiqlar bo'lyapti. Sababi 2016-2017 yillar atrofida bizni ishxonaga hozirgi kunda glavniy injener lavozimida ishlab keluvchi Ibrohim Ernes va NIM stansiya xizmatlari boshlig'i Saq Shukurullolar bizda bo'limda zam Saq Shukurullol boshlig'ida zami Ernest Ibrohimov edi. 2016-2017 yillar kelib bizni pastansada kelib 6300 kvali transformatorni Vadil qishlog'iga olib borib o'rnatishni taklif bilan keldi. Boshida pastansaga kirib kelishi ikkita iste'molchilar fuqarolar borligida mani 8 marta kamsitib, dalajit qildirdi. Kaskam kiyizib, yechib, har xil holatga kuyga solib, men oldimda Chimyon 2 bo'lim masteri Omon Ilhom akam bor edi. 8 marta dalajit qildirgani sababli mani qanidir bosim qilib 6300 transformatorni Vadil pastansasiga olib ketishni mo'jallashgan edi. Komandasini bajarish uchun ulardan so'radim. U transformator dedim. Bizni iste'molga kel, bizni Chimyon qishlog'iga naborot 6300likni o'rniga 4000 kvali Vadil transformatorni olib kelib o'rnatmoqchi bo'lishgan. Kuygan transformatorni remontda edi u paytda. Magistral elektr tarmoqlarini remont bo'lgan joyda remont qilinayotgan bo'lgan edi. Shuni bizga olib kelib o'rnatib, 6300likni o'rniga 4000 kvalida olib kelmoqchi bo'lishgan. Men aytdim, modernizatsiya bo'yicha dedim. 7,5 mm yo 10 mm transformator kelish kerak edi. Nima uchun sizlar 6300 olib ketasizlar dedim. Iste'mol quvvatimiz o'sha momentda maksimal quvvat 220 amper edi. Transformatorda maksimal quvvat amperi nagruzkasi transformator birkasida ma'lum, uni ilmiy jihatdan ham aniqlangan 330 amper olardi. 330 amperli 10 amper rezerv qolardi-da. Hozirgi kunda 400-450 amperga ham chiqyapti. Hozirgi kunda transformator pik mahalda qishda gaz yo'qligi paytda. Keyin mana shu sabablarni hamma narsani aytib, nima qilgandan keyin menga Saq Shukurullo Ashaddan bitta gap chiqsa dedi, dijurlardi deb qattiq haqoratli so'zlar aytdi. Ilhom akam omonat bor edi, uchastka masteri, sobiq 2002 bo'lim uchastka masteri. Keyin men aytdim. Qani dedim, bizni ushlab ketgan sobiq masterimiz Vodil Ogipa masteri G'ayrat Usmonov degani dedim. G'ayrat Usmonov master
kelish kerak dedi. Mana dedi, nariyatlar bilan, byurolar bilan kelish kerak dedi. Emini endi dedim, shu haqorat qilganlaring uchun dedim, vazirlikdan byuro olib kelasizlar dedim, ana shatdan transformator, shu transformator ana shatdan chiqib ketib, adilga qo'yilsin degan byuroda olib kelasizlar, keyin ruxsat beraman. Chiqadi deb men aytgandan keyin Ibrahim Ernes telefon yana qaytardi dedi. Men aytdim, ochiqchasiga aytdim, telefonni cho'ntagingizdan olib dedim, Basharamga bunday qilib qo'ying dedim, men gapiraman dedim. Basharamga telefonini yoqib yoqdi. Men aytdim, biz dedim, Vodil OGP ustasi, masterimiz Gayrat aka Usmonov qani? Shu o'zi vadili bo'lganiga, o'zi kelmasdan vadilga o'rnatyaptimi? Chimyonni vayron qilib bizga modernizatsiya bo'yicha kelgusida o'sish hisobiga olib yuqori quvvatli transformator qo'yilishini qo'yilish kerak deb aytdim. Shundan keyin ikkovsi holatda chiqib ketdi. Pasansadan bir ahvolda chiqib ketdi. Ali kelib Ilhom akamga bu bola tushunmayapti, vaziyatni o'shaga olib borib o'rnatmasak bo'lmaydi deb aytuvdi. Uni ham eshitib qoldim. U men hafta Farg'ona tumani Chimyon qishlog'ida eng katta asosiy olayotgan iste'mol bizda. Shu aholini iste'molini kelgusida shu narsaga bizga e'tibor bo'qolmaylik degan maqsadda talab qilib to'sqinlik qildim. To'sqinlik qilgan qildim. U paytda byuro bo'lgan ekan viloyatdan Farg'ona tumani yosh lelinchidan boshlab Sattorobod qishlog'igacha slujbada bari xizmat mashinasi, xizmat xodimlari kolonnasi bo'lib to'xtalib qolgan ekan. U yerda keyin Omonov Ilhom akam, rahmatli Absotor akam, 2005 bo'lim masteri ishlab yurardi. Keyin 10-chi hozirgi kunda Farg'ona hududi elektr tarmoqlari korxonasi 10-chi Mahamadali Hojilar butun Chimyon hududida o'ziga qarashli aholi, yozuvchi bor, oqsoqollar bor, mahallada aholim fuqarolar yig'inlarini yig'ib shu holatda shunaqa bo'lyapti. Shu bolaga yordam beringlar, oldida turinglar degan maqsadda 200-250 tadan ortiq aholi yig'ildi. Bu yig'ilgan viloyat rahbarlari Ibrohim Ernes bilan Shukrullo Saqovlar buni men sen yig'ding deb meni gumonsirab meni keyin u holatdan chiqib ketishmagandan keyin meni navbatdan tashqari egzaminlarga qo'yishdi. O'zlarini mansabini suiiste'mol qilib. U natijalari effekt bermagandan keyin o'yligimi sog'otdi. Ya'ni bir sutka davomida turchi 18 soat yoziladi-da tabilda. Shu sog'otlari yil davomida bayram kunlari turganlarim, keyin bizda qancha ishlab, uzoq muddat ishlasangiz, yilma-yil oshib borayotgan foizlar bo'ladi-da, kompensatsiya. 3%, 5% yil davomida oshib boradi. Shularda menga yozmasdan boshqa odamlarga yozganini men analiz kiritdim. 2020 yili hamma ma'lumot ko'tardi. Menda karishok ko'tardim, bedimist ko'tardim. Bedimist ko'targanda bedimist Arxam aka degan oqtom pasansada turuvchi navbatchi, men kabi navbatchi odam 30 kaga chiqyapti byuro bilan. Unga 100% o'ylik yozilyapti. Ya'ni menga berilgan o'ligimni qisib unga yozyapti. U sanatoriya, Nurovshon sanatoriyasida dam olyapti. 209 xonada dam olyapti. Va shuningcha tegiga yetdi. Keyin yana bir qancha o'ziga qarashli xodimlarga o'yligimni yozib beradigani aniqlandi. Uni men prokuraturaga yozdim. Prokuratura departamentga chiqardi. Departament mehnat birjadanga chiqardi. Mehnat birjadan to'pani biriktirib, tabul hamma yo'li ko'tarib hisob-kitob qildi. O'shanda kamonman. O'shanda tekshiruv natijalari bo'ldi, menga aniqlandi. Prokuratura Farg'ona hududi elektr tarmoqlari Jalilovga byuro chiqardi. U menga o'ylik qaytarish masalasida shuncha sarf xarajat kamomatni oldi.
Keyin meni İbrahim Ernest onasiga chaqirib, o'sha jarayonda tugallanish jarayonida chaqirib, "Sanni men bitta juda ishlaymiz. Dushmanni qo'ymaylik, unday-unday bas qildigan topshiriqlar qilib, ta'ziqlar qilmoqchi bo'ldi." Men yetdim. Kelgusida bunday xatolik qilib, yana menga ta'ziqlar bo'lsa dedi, "Kechirmayman" deb aytib chiqib ketdim. Hozirgi kunda bir qancha xato kamchiliklarni aniqlab, ya'ni u xato kamchiliklar Zaylobiddin Soyibjon tomonidan 135 10 kilovoltli langer podstansiyasidan 10 kilovoltli MSV maslinli viklyuchator. Ya'ni ikkita seksiyonlarda, seksiyalarda oralig'ida maslinli viklyuchatorni olib chiqib ketishdi. Farg'onaga olib borib, sax shukrlarni topshiruv bilan olib kelindi. Ya'ni yo'l xarita shopirga, gazelli shopirga yo'l xarita qilish beribdi. Mani yo'ldan yursang, aslida Otabek ko'rib qolmaydi. Bunday boringlar, bunday boringlar deb yo'l yo'roq bilan olib chiqib ketishgan yashirincha. Topshiriq bilan hech qanaqa nimasiz. U qurilmani olish mumkin emas. Undan keyin Akramjon smenada olishgan. Toshxo'jayev Akramjon smenada olishgan, keyin Ibrohim bolani smenada nima olishdi? Maslini yuklichadir yana rezervdeni olib chiqib ketishdi. Shukurlo billa borib. Keyingi 2023 yili Vadilga transformator keldi. Vadil pasansiyasiga 10,000 kivali. 10,000 kivali transformator o'zi dastlab sanoat zona joylashgan biz ishimiz bo'yicha broler pasansiyasiga kelish kerak bo'lgan. T2 transformator 2,5 millik o'rniga, chunki u yerda prezidentimiz topshirig'i bilan viloyat hokimi Xayrulla Bozorov tomonidan tashabbusi bilan sanoat zonalar tashkil qilingan. Bu qo'shimcha yashikalar o'rnatilgan. O'shanga transformator olib kelib o'rnatilish kerak bo'lgan. O'sha transformatorni vadil zonasiga, vadil pasansiyasiga olib borib o'rnatishib, u yerda bizda langer pasansiyasida joylashgan 35 kilovoltli maslinli viklyuchatorni yechib, o'z mansabini suiiste'mol qilib, u yerga olib borib o'rnatishgan, ishlab turgan qurilmani. Shu broler pasansiyasiga o'rnatilmasdan vadil pasansiyasiga o'rnatilgan transformatorni u yerda eskisini 10 millik o'rniga 6300 litrlikni dastlab 2018 yilda o'rnatilgan 2018 yilda o'rnatilgan transformatorni o'rniga 2023 yilda o'rnatilyapti. Ya'ni dast boshqa qatti qaysi mezonga to'g'ri keladi? Orada hech qancha farq qilmayapti 5 yil davomida. 2000 patta o'z mansabini suiiste'mol qilib manfaatdorlik bo'lyapti-da. Soyjonning mahallasi. U yerda vadil pasansiyada 6300 litr transformatorni Oqtonga kelyapti. Oqtonda eski vadilda kelib qolgan 4000 kivalidni o'rniga almashtirib, 4000 kivali remont bo'lgandi. Broler pasansiyasiga kelib joylashtirishyapti. Joylashtirilgan paytda shoshib yetdi. Birdaniga bir kunda 35-10 kilovoltli broler pasansiyasi T2 2,5 millik o'rniga 4000 litrni almashtirib, u yerda 2,5 millikni Qiziltepa Oltiariq tumani, Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Qiziltepa qishlog'iga olib kelib o'rnatish jarayoni ketish bo'lgan. Bir vaqtda ikkita joyda ish bajarishmoqchi bo'lishgan. Shuning oqibatida bizda pensiyaga chiqib bir oymi, ikki oymi ishlayotgan odam elektr kuchlanish ostiga tushadi. Zaylobiddinov Soyibjon va Saqf Shukurullolarni xatosini evaziga kuchlanish ostiga tushib vafot etadi. Men u holatni ba'zi bir holatni bilganligim sababli yana menga tazyiqlar boshlandi. U yer o'sha kuni eshitib qolib, qan kasbimiz uchun men bormoqchi bo'lib nima dedi, Chimyon qishlog'ida poliklinikada olib kelishgan dedi. Shunaqa boruvdik, Loboyev Jahongir tuman elektrosvet nazoratchisi bilan boruvdik. U yerda bari rahbarlar Nuraliyev,
Lanış ne ruşa bedi. Zan İbrahim Erniz, Sağ Şükürlü, Tuman İligrasiyeti başlıları. Şu Hamıcanov, Şokat Hamıcanov, Lan İşneri Abdülleke, Fazilip, yani Tiyanike Bezapasini Mamat Hulufler var idi. O yerde Şükürlü Sağ Şükürlü telefonu orkali mən yaka barışım havarını berib çora tadbirlar kurmaq bolib bir çikiga o'tib ketdi. Menga İbrahim Erniz zanglan injener edi. Gap so'z chiqmasin. Hech qanaqa bu yerda og'zingni mahkam tut deb nima qilib topshiriq qildi. Ali xodimlarni rahbarlar oldida. Men shuni yedim. Nima uchun menga unaqa deyapti? Men yerda bo'lmaganman o'ldi degan xayolda baxt qolsa bo'lgan joyga bordim. 35-10 kilolik roller pasansarasiga bordim. Ne ko'z bilan ko'rayki, yoki bir qancha xatolar ko'rdim. Shu xatolar jarayonida 3 kuni Shukrullo tomonidan topshiriq bo'lyapti. Endi ishga kirgan, yuragida operatsiya bo'lgan, ishga yaroqsiz belida grijasi bor bola erkinga yuruq chiqarishini topshiriq qilyapti. Qo'l ostidagi xodimlarga bu bolani tezda byurodan o'tkazib, tezda hujjatlarni to'g'rilanglar deb. Vohlanki, men uni kim bilsam, baxtsiz hodisaga unga ko'rsatib turgan bo'lgan ekan deb yozilishdi. Uni baxtsiz hodisaga yangi ishchiga o'rgatib turgan degan mazmunda elektr tokiga tushgan, kuchlanish ostiga tushgan shu oqibatida vafot etgan degan ko'rsatma berishdi baxtsiz hodisaga. 35-10 kilovoltli broler pasansarasida navbatchilikdan smenadan chiqqan Habillo Yo'ldashevni transformator almashtirish jarayoniga chaqirtirishgan. U jarayonda endi o'zi toliqqanmi? Qandaydir Shukrullo bilan xo'jinlar topshiriq bilan yerda bosimi ostida ish qilishgan. Smenadan chiqqan holatda ish jarayonini olib borgan. Shuni baxtsiz hodisani o'z bo'yniga qo'yishgan. Ya'ni o'z xohish bilan kelib, o'zi ilashdi, o'zi qo'li tiqib oldi deb. U holatda men borib ko'rdim. Ay, o'sha Nuraliyev Glanishnerga Ibrahim Erniz mana sug'arish 10 kilovoltli sug'arish uzatmaga qo'lini tiqib oldi. Men aytgan mana qaray deganda men ularga savol berdim. Bu dedim BlackRock'ga bo'lsadim, ishiga yopiq bo'lsadim, qanday qo'lini tiqib oladi deb savol berdim. Savol bersam, menga tushdi deyishdi, ovozingni o'chirib, chetlashtirishdi. Ibrahim Erniz u yerdan chetlashtirib tashladi. O'sha kuni men nima Farg'ona tumani starshi dispetcher Axtam Hoji O'tanovdan bir qancha ma'lumotni eshitib qoldim. Ya'ni menga unga men qatori hammaga aytayotgandi, ular transformatorni almashtirish jarayonida T2 transformatorni almashtirish jarayonida T1 transformatorni langer pasansasidan chiquvchi 35 kilovoltli broler uzatmasini uchirishib, bu T2 transformator ustidan T1ni ustiga oshirib olish uchun xavfsiz chorasini ko'rish uchun ishlar jarayonida menga tushuntirib berdi. Bu narsalar hech qayerda registratsiya qilinmagan, hech kimni topshiriq bilan tushirilgani, u yerda o'z boshimchalik qilib Sağ Shukrullo bilan Zalovdinov Soyibjonlar o'z mansabini suiiste'mol qilib ishlarni bajarishgan. Hali bizda Tiyanaka xavfsizlik qoidasiga hokimiyatga ishlar qilishgan. Shuning oqibatida bitta xodim pensiyaga chiqqan xodim kuchlanish ostiga tushib vafot etyapti.